Assalomu alaykum, qadrdonlar, yaxshimisizlar, omonmisizlar? Xudo xohlasa, Rishton shahridagi, Rishton markazidagi yangi ofisimiz ish faoliyatini boshladi. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. Doim Rishton shahri uchun sevimli taksi bo'lgan bu 14 Motor kompaniyasi chiroyli ofislarini ochdi mana. Bismillah, Xudo xohlasa, ofislarimiz mana juda ham chiroyli, shinam, sizlar uchun chiroyli sharoitlar bor. Bu yerda stollarimiz, hamma sharoitlar bor. Albatta kelib bemalol ulanishinglar mumkin. Va sizlar uchun manzilni tushuntirib o'tamiz. Bu yoq Kalso tomondan kelish bo'ladi. Kalsodan kelish Elektroset, Rishton tuman Elektroseti, Elektrosetdan keyin joylashgan rasmiy ofisimiz. Bu yoq tomonimiz центр dan kelishimiz, центр dan kelayotganda go'sht markazi bor. Kelib bemalol go'shtlarni xarid qilib, bemalol bizni ofisga murojaat qilishinglar mumkin. Shu yerda xizmatdamiz, Xudo xohlasa. Barchalarni kutib qolamiz. Rishton shahri uchun eng sevimli bo'lgan kompaniya yanada 10 qadam oldinda.